Alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Tonglarni yaxshi qarshilab oldilaringizmi? Biz sizlarga erta tongdan yaxshi yangiliklarimiz bor. Mana o'sha sizlar judayam orzu qilib kutgan, judayam so'rayotgan, bizda tugab qolgandi, yetkazib bera olmayotgandik. Mana yana judayam ko'p miqdorda olib kelib qo'ydik. Xudo xohlasa, uch ko'zli so'raganlar uchun o'sha trenddagi uch ko'zli 680 minglik kameramizdan ham anchagina keldi. Bundan tashqari, bizda judayam ko'p sotilgan, eng boshidagi eng birinchi kamera sotishni boshlagan paytimizdagi kameralarimizdan yana yetib keldi. Bundan ham tugab qolgan edi, yana bundan ham anchagina количество da kelgan. Xo'p, qarang, ikkita ko'zli bo'ladi, judayam ixcham bo'ladi, eng asosiysi sim kartada ishlaydi. Ixcham kamera so'raganlar uchun podyezdlarga, mana shunaqa joylarga, uyni ichlariga qo'yib qo'ygani judayam chiroyli. Mana kameramizni o'zini ko'rinishi. Tiniqlik, качество larni telefonlaringizga bir qator ulab beramiz, tekshirib ko'rasizlar. Yoqdi, bo'laveradi deganlaringizdan keyin sizlarga jo'natib yuboramiz. Kichkina demang bizni, ko'tarib uramiz sizni degan kameralarimiz bo'ladi bular. Bundan tashqari, yana yangiliklarimiz kelgan. Wi-Fi da ishlaydigan mana shu ikkita ko'zli kameralarimiz kelgan. Bular Wi-Fi da ishlaydi. Bundan tashqari, mana yana uchta ko'zli kameralarimiz. Mana bu kameramizdan ham yetib kelgan. Wi-Fi da ishlaydi. Kichikroq, soddaroq, xonani ichiga qo'yib qo'ygani, qanaqadir idoralarga qo'yib qo'ygani, judayam ofislarga qo'yib qo'ygani ideal yechim. Bundan tashqari, mana buni ko'rdik. Ikkita ko'zli Wi-Fi da ishlaydigan kameramiz va asosiysi, bundan judayam ko'pchilik xarid qilgan, ko'pchilik yetmay ham qolgan, ishlashiga umuman gap so'z yo'q. Четкий kamera. Quyosh panelli, ikkita ko'zli. Umuman muammosi yo'q buni. Maza qilib ishlatasizlar olgan odamlar. Faqat количество si ozroq. Tezroq harakat qilib ulgurib qolinglar va yana ikkita ko'zli Wi-Fi da ishlaydigan, sim kartada ishlaydigan har xil kameralarimiz kelgan. Barchalaringizni bu tovarlardan sotib olishga chaqirib qolamiz. Ulgurib qolinglar. Xudo xohlasa, sizlarga xizmat qilishda davom etamiz. Uch ko'zli Tyson kameramiz ham bor. Va o'sha Hikvision'da kameramizni o'sha giganti, eng zo'ri, eng original, 1 yil servis garantiyasi bor kameramiz ham mana anchagina bo'lib turibdi. Skladimiz, xudo xohlasa, kameralar bilan to'layapti. Aloqaga chiqaverasizlar.